assalomu alaykum men jahongir muhammad bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi islom karimov moskvadan toshkent aeroportiga kelib qo'ndi u moskvada kpss politbyurosiga a'zo bo'lgan edi aeroportda muxbirlarni savolga tutdilar u paytda qayerga borib kelsa aeroportda muxbirlarga gapirib berar edi sezi haqida umuman bundan keyin mamlakatning kelajagi boshqa shu narsalar haqida gapirib berdi keyin muxbirga qarab aytdiki men dedi politbyuro a'zosi bo'ldim nega biz sizlarni yuzlaringizda bir quvonch ko'rmayapman qani bu yerdagi odamlar meni kutib olish uchun chiqqan odamlar qani dedi bu o'zbekiston televideniyasini arxivida turgan bo'lishi kerak turibdi balki bir kun chiqardi ham keyin gapirib berdi o'zbekiston tarixida hech kim a'zoi az bo'lmagan mana birinchi bo'lib men shunday sharafga muyassar bo'ldim dedi u bir mag'rurlik bilan vaholanki o'zbekistonda allaqachon o'zbekiston mustaqillik deklaratsiyasi e'lon qilingan edi qolaversa sssr bir tomondan qulab yiqilib ketayotgan edi haqiqatdan ham o'zbek rahbarlari uchun polbyuroga a'zo bo'lish nihoyatda oliy maqsad va oliy orzu bo'lgan ayniqsa sidqidildan kommunist bo'lganlarga bu nihoyatda oliy cho'qqi bo'lib ko'ringan shu nuqtai nazardan agar bugunga qaraydigan bo'lsak karimovning tarbiyasini olib karimovning ish uslubini olib karimovning siyosiy yo'lida yurib karimovdan davlatni boshqarishni o'rganib o'zbekistonga prezident bo'lgan odamda tabiiyki o'sha orzular turadi ayniqsa karimovning kreml syezdlar saroyini minbarida turish yoki kremlning shunday haligi maydonida paradlarni qabul qilishda ishtirok etish o'zbek uchun sharaf degan gaplari quloqni ostida jaranglab turadi biz bugunga qadar kremlning o'yinlari haqida kremlning ishtahasi haqida ko'p gapirdik ruslar demang hatto rossiya ham demaylik chunki rossiyaning ichida ham bizning qavmlarimiz bor saxadan boshlab to tataristonga qadar bizning qavmlarimiz bor shuning uchun kreml desak yana ham to'g'riroq bo'ladi kreml doim ishtahasi işte, karnanlik qilib butun atrofga katta ajdarhodek nazar solib keldi va katta ajdarhodek atrofdagi ko'ringan narsalarni yutib keldi kreml rahbari putin bo'lgandan keyin u sssrga e qaytish nazariyasini ilgari surdi ya'ni buni uning xayolida hali aynan sssr emas qaysi shaklda bo'lishi faqat unga oid ammo lekin turibdi shu xayolda buning uchun mana e, yagona dollar tizimidan voz kechamiz va so'm emas rubl tizimiga so'm desam o'zbekcha bo'lib qoladi rubl tizimiga o'tamiz e, degan bir narsani gapirib keladi mayli uni ham odamlar aytishdiki yap bu ham en bo'lmagan gap bo'lmaydigan narsa buni katta gap qilmaslik kerak deyishdi hatto yevroosiyo ittifoqiga qo'shilish masalasida ham o'zimizdan nihoyatda ko'p odamlar qarshi bo'ldi buni yaxshi tomonlari bor dedi mana endi ko'rdingizmi yaqinda bir intervyuda putin sssr tarqalganda chiqib ketganlar katta hadyalarni olib bagajlarini to'ldirib ketdilar rossiyaning hisobidan dedi sssrga qo'shilganda kelgan holatlarida ketmadilarda rossiyani talab ketdilar degan gapni aytdi darrov o'zbekdan chiqqanlar haligi karimovni bir gapi keyingi paytda yoyildi Kamsamoldan chiqqanlar sotqin bo'ladi deb buni karimov o'sha paytda o'ziga sotqinlik qilganlar nuqtai nazaridan aytgan Kamsamolda ishlagan juda ko'p odamlar uning atrofida edi mana shular go'yoki unga sadoqat qilmadilar chunki Kamsamolda har holda har holda o'sha e, sovet davrining oxirida komsomolda fikr erkinligi bor edi oshkoralik davrida u yerda yoshlar edi ular sadoqatni bir odamga emas sadoqatni millatga ko'rsatishga urinishardi qolaversa ko'p kadrlarni kgb ham komsomoldan olardi karimov ularni sotqin der ekan mana shu o'ziga nisbatan oliy darajada sadoqat ko'rsatmaganini aytgan edi endi bugun odamlar bu narsani bugungi rahbariyatga e, bog'lashyaptiki şey mana bu ham bu ham komsomoldan chiqqan va shuning uchun rossiyaga ketib qolyapti yoq bugun bunga hech aloqasi yo'q rossiyadan aslida ketilmagan rossiyaning tarkibida edi boshqaruv chunki eski boshqaruv o'sha boshqaruv o'sha struktura hammasi o'sha o'sha ammo odamlar bugun putinni mana shu gapini bu bizga emas bu boshqalarga aytilgan gap biz ulardan yer olmadikku degan gaplarni aytishmoqda faqat ongi o'tkir ko'zi ochiq ziyolilarimiz blogerlarimiz gap tagidagi gapni do'ppi tagidagi gapni tushundilar bugun shuning uchun ham mana shu mavzuda ko'proq gap qilish kerak mirziyoyevning orzusi kreml saroyidan nutq so'zlash mirziyoyevning orzusi kreml maydonida turib paradni tomosha qilish ammo xalqning ziyolilari o'ttiz yil karimovning qo'l ostida kaltak yeb o'smagan chetda turgan fikri tiniq ziyolilar tushunishi kerakki sssr paytida kreml o'zbekistonni talab ketdi qarang kichkina bir misol bunday misollar millionta keltirish mumkin 50 yil davomida zarafshondan to'ppa to'g'ri moskvaga uchqich qatnar edi yopiq shahar aeroportga birorta o'zbek kirolmasdi faqat o'sha yerdan oltinlarni to'ppa to'g'ri moskvaga tashirdi xuddi shunday toshkentdan ham tasavvur qiling yiliga yuz tonna o'rtacha oltin olingan bo'lsa ellik yilda bu qancha bo'ldi amerikaning oltin zaxirasiga teng oltin bu kim olib ketdi ekan sssr tarqalib o'zbekistonga o'xshagan mamlakatlar olib ketdimi yo ssrda qolib ketdimi moskvada nega bu haqida bizning rahbariyatda yoki tepada turganlar hech qaysi g'ing dey mana shunday qanchadan qancha yer osti boyliklarini ham to'ppa to'g'ri olib ketilgan urandan boshlab to oddiy metalga qadar paxtani endi qo'yavering shu darajaga keldiki o'zbeklar kafan qidiradigan darajaga kelgan edi bugungi odamlar uchun kulgili tuyuladi bu ammo lekin kafan bir paytlar raykomning ya'ni kommunistik partiyani rayon bo'limining hisobida turar edi o'sha yerdan odamlarga kafanlik uchun kimgadir bir ikki metr ortiqcha kimgadir bir ikki metr kam u ham pora bilan surf berilar edi shu darajaga yetib qolgan edi hatto bizni esimizda bor kafanlikni ololmagani uchun marosimlar kechikkani esimizda bor kafanlikni ololmagani uchun ba'zi qishloqlarda ko'rpalarni yirtib o'sha ko'rpaning surfi bilan odamlarni o'ragani voqealarni biz bilamiz ammo lekin bu haqda hech yozilmaydi hech gapirilmaydi bugun endi putin chiqib olib aytyaptiki bizdan olib ketdi sen bir o'zing ishlagan sankt peterburgdagi ermitaj muzeyiga kir bir muzeyda aylan o'zbekning butun boyliklari o'sha yerdaku Xo'p, ana o'zbek demaylik o'rta osiyo deylik o'rta osiyoni butun boyliklari o'sha yerda-ku. xop qozog'istonni nazarda tutgan bo'lishi mumkin yoki deylik boshqasini nazarda tutgan bo'lishi mumkin ammo lekin adolatsizlik bu biz o'rinburun derdik orenburg orenburg kimniki asli saxa kimniki asli yoqutiston kimniki asli tatariston kimniki asli va boshqa sizning nazaringizda milliy ozchiliklar bo'lgan turkiy qavmlar yashaydigan jumhuriyatlar qachondan rossiyani mulki bo'lib qoldi ammo lekin rossiyani ichida shunday ekan gapirganda sal chapga o'ngga qarab gapirish kerak ayniqsa bir mamlakatning rahbari bugun endi biz mana shuni ko'ra ko'ra mana shuni bila bila shu olovga o'zimizni urayapmiz biz aytmayapmiz rossiyadan u uzoq turib rossiya bilan dushman bo'ling demayapmiz demaymiz ham biz aytyapmiz siyosatda mustaqil bo'ling tashqi siyosatda mustaqil bo'linganmiz qarang o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi umuman tashqi siyosat chunki vazirlik desak u yerda oddiy odamlar nihoyatda ko'p bu tepadagi bitta ikkita odamga aloqali gap tashqi ishlar vaziri desak to'g'ri bo'ladi mirziyoyevga manyovr uchun hech qanday sharoit qoldirmadi aslida mirziyoyev fevralning oxirida rossiyaga borish kerak edi u qilishdi bu qilishdi bu narsani orqaga tashlashdi keyin iyulni 12 ikkisiga surib uborshdi mana endi olib kelib shu parad o'tadigan davrga moslashdi ya'ni ha bitta o'q uh, bilan ikkita quyonni otamiz deyishdi yo'q aslida ikkita o'q uh, bilan bitta quyonni otish emas beshta uh, o'q bilan bitta quyonni otish bo'lib ketdi bu nimaga chunki har qanday bahona qilib bormayman desa ham bo'lmaydigan holatga tushildi o'zbekistonning davlat tashrifini shu davrga to'g'irlab qo'yishdida xohlasang ham kelasan xohlamasang ham kelasan ya'ni mirziyoyevga men kasalman odamlarim kasal deydigan manevr qolmadi u albatta u buni istamasligi mumkin o'zi ham o'zini orzusi bor ish ammo lekin bular manyevrlar yo'lini qilish kerak edi aytish kerak ediki mana bunday mana bunday mana bunday yo'llarimiz bor masalan ozarbayjon prezidenti shunday manyovrlardan birini qildi yoki boshqalar ammo o'zbekistonda bu narsa bo'lmadi bu ko'plar aytadi bo'ladi o'tib ketadi yo'q bugun dunyoda juda katta bir siyosiy o'zgarishlar ketyapti yani kelajakning yo'li bugun ochilmoqda kim qayoqdan ketadi kim nima bo'ladi xitoy bilan amerika o'rtasidagi sovuq urush endi boshlandi hali avjiga chiqadi rossiya bilan amerika o'rtasidagi sovuq urush endi boshlandi hali avjiga chiqadi sanksiyalar bu urush asosan sanksiyalar urushi bo'ladi mana shu sanksiyalar kelib o'zbekistonni boshida sinaveradi xalqning boshida sinadi mana tahlika bugungi tahlikasi mana shu kelajakdagi tahlika mustaqilligini yo'qotadi bu uzoq kelajakdagi putinni umri yetadimi yetmaydimi bilmayman ammo lekin tezlashtirib yubordi asabi buzilganiga qaraganda jahl bilan gapirayotganiga qaraganda orzularini amalga oshirish qiyin bo'lib qoldi yoki har tomondan siqilib qolyapti tezroq bu ishni qilishga urinyapti ba'zilar manevrlar qilib qochayotgandan putin biroz xafa demak mana shunday paytlarda bizni rahbariyat ozgina aqlni ishlatish kerak lekin ular ishlatmaydi bor bo'lsa ishlaydida endi aqlsiz yani, desak de ham bo'lmaydi bor faqat qolipga tushib qolgan mana shunday desak to'ppa to'g'ri bo'ladi endi o'sha chegaralangan karimovning davrida qolipga solingan ammo aqli idroki tafakkuri fikri qolipga solinmaganlar ham bor ko'p ana bular o'ylashi kerak ular o'zining mamlakatini kelajagi uchun qayg'urishi kerak buguni uchun ham qayg'urishi kerak o'zbekistonning buguni ham ko'ryapsiz savol ostida qolyapti shun koronavirus paytida shunday sabablar bo'lib turgan paytda borib putinni siyosatida ishtirok etishmoqda putin işte, uchun bugun bu parad g'alaba paradi emas ba'zilar aytadiye bu ulug'jahon urushi bo'lgan bizning ham bir yarim million odamimiz o'lgan bizni haqqimiz bor unday bunday yo'q uni uchun qilayotgani yo'q putin putin bugun dunyoga kuch ko'rsatmoqchi senlar meni sanksiyalayotgan bo'lsang ham meni atrofimda mana shuncha mamlakatlar mana shuncha odamlar va mening so'zim o'tayotgan mana shuncha hududlar va mening mana shuncha qurollarim bor degan mujda bermoqchi tao tamam, assalomuning fikri mana shu şun. mana shundan endi biz agar to'g'ri xulosa chiqarmasak demak holimizga voy o'ylayman Le lekin to'g'ri xulosa chiqaradigan yoshlar nihoyatda ko'p aqlli idrokli ziyolilar nihoyatda ko'p bular o'zlarini xulosalarini qilishlari kerak omon bo'linglar sog' bo'linglar men jahongir muhammad e'tiboringiz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudoyoringiz bo'lsin